Srochniy musofirda yurgan aka-opa singillarimizga ish bor. Ham Moskvada, ham Moskovskiy oblastda. 2 mahal ovqat bepul, yotoq joy bepul, registratsiya bepul, borib kelish bepul, forma beradi. Trudodagor o'jinlarni kompaniya o'zi topshirib beradi. Ko'ryapsizlar, kompaniya hamma narsani, hamma uslovini aynan Zuhriddin Musofir kanalining obunachilari uchun qilib beryapti. Kimda Moskva dokumenti bo'lsa, Moskvada metro Volgogradskiy prospektda, kimda Moskovskiy oblast patenti bo'ladigan bo'lsa, Moskovskiy oblast город Ximkiga to'g'ri keladi. Ikkita katta skaladga 50 tadan 100 ta odam kerak. 18 dan 40 yoshgacha bo'lgan erkak ayollarni ishga taklif etyapti. Ish chista объемga, smenasi 3,5 ming rubldan 4 ming rubldan boshlab 6,5 ming 7 ming rublgacha. Oyligi 110 ming rubldan 180 ming rublgacha. Undan tashqari 2 mahal ovqat, yotoq, registratsiya, borib kelish, forma mutlaqo tekin kompaniya hisobidan. Oyligi bir oyda bir marta, har hafta avanslari bor. Faqat tezda Moskva yoki oblast dokumenti bilan hoziroq telefon qilishingiz mumkin. Undan tashqari kompaniya dokumentsizlarni ham qabul qiladi. Dokumentingiz bo'lmasa borasiz, ishga joylashasiz, granitsaga chiqib kelgandan keyin sizga pul beradi, dokumentga daxlasiz, keyin ishni ofitsialniy qilib olasizlar. Ya'niki dokumenti yo'qlar ham O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan yangi kelgan bo'lsanglar, dokument qilishga vaqtingiz bo'lsa, tezda ekrandagi nomerlarga shoshilib telefon qilinglar, sizlar ham kelaverasizlar. Sizlarni ham ishga qabul qiladi, sizlarga dokument taxlab beradi, dokumentga yordam beradi, sirrazi keyin ishga chiqib ketasizlar, oylidan sekin to'laverasizlar. Mana shunaqa ajoyib yangilik, mana shunaqa ajoyib ish layk qarsa, bir donnaga videoga maksimal layk bosib, yaqinlarimizga, Moskva, Moskovskiy oblastda ish qidirib yurgan birodarlarimizga shu videoni jo'natib qo'ysalar degan umiddaman. Sog' bo'linglar, sizlar bilan qardimdek Zuhriddin Musofir bo'ldi. Albatta, podpisatsiya tugmasi esdan chiqmasin.